Ko'ravering, hoji aka. Aksiya ekan bular, aka. O'zdan aksiyaga tushdi mana. Ramazonda aksiyadan ham o'tib beramiz debdilar. Mana shu tet nechi pul qilib yuboramiz? Buni 1 million qilib beramiz, elitali. 1 million. Agar bizga obuna bo'lgan bo'lsa, kelishtiramiz ozgina. Obunachilarimizga 1 million qilib Ha, beramiz. o'zi obunaga, vodiy xalq xizmatiga. Nima deysiz, hoji aka, yaxshimi narxi? 80 TLga. Qayda u sizniki? Mana uni bizga ha? U qayda? Shu xo'jalik bizniki. Suv xo'jalikdan kelibdilar. Buni kursim yo'qdimi? O'ylayman, mana 2 million 800 mingga berar ekanlar. Qimmat tumanda. Yo'q, 2 million 800 mingga. Undan ham o'tib beraman, hoji aka. Ana, 26 ga olasiz emas, so'radim. Ana, nima deysiz? Bizni холодильник imiz bor sotadigan. Ha, Yo'q, рабочий olmaymiz. Рабочий emas. Uni sotadiganimiz boshqa emas. Mana bor, undan ham yaxshisi. Mana uni nechi pul qilib yuboramiz, aka? Buni 4 million qilib beriladi. 38 ga barakami? 4 million qilib beriladi. 4 million u sotadiganimiz. Bag'da mana undan ham ajoyib turibdi. Mana okalar ham ko'rib turishibdi. 300 litrligi. Qancha qilib yuboradi buni? Bo'ladigan. 3 million 600 ming. 3 million 600 mingga yangi salapa. Hop, 25 ay yili. 26, краска si toza, 0 пробег mana. Muammosiz. Mana bag'da bu qo'shnilarniki. Bag'da mallarimiz bir xil 2 million 600 mingdan olib ketishyapsizmi? Yo'q, 2 million 700 qilib beriladi. 700 qilib beramiz. Tanlab olaverasiz. Bag'da mana ular turibdi. Mana bular bor, yangi bular ham 0 ishlamagan. Hop, bularni oxirgi narxini 2 milliondan qo'yyapti mana. Hujjatlar bilan turibdi. 2 milliondan tanlab ketaverasizlar mana. Mana yangilik, mana kattalar ham qo'shilgan. Hop. Mana balandligi 180 bo'ladi. Aha. Bularni 3 million 200 mingdan. 3 million 200 ming so'mdan mana ular. Zifer ham shunaqa. 3 million 300 ming so'm qilib beriladi. 3 million 300 ming qilib beramiz. Salapa mana 0. 3 yil garantiya. Коробка ham 3 yil garantiya. Agar mabodo 2 yilda ish ko'rsatib qo'ysa ham servis xizmati bor. Garantiya qilib beriladi. Ichkarida undan tashqari undan ham zo'r ajoyib vositalarimiz bor. Mana odamlar ham kelib turishibdi. Mana bag'da kesani bo'ladi. Mana televizor so'raganligi, televizorlar ham aksiya. Shunga telefon qilsani bo'ldi. Mana pechlarimiz bor, bular ham qulay narxda. Hammasi narxini aytgan vaqt bo'lmaydi. Mana mollarni ko'ring, okalar. O'ta yangilik mana g'ildiragi ham ajoyib. Ash aksiya bo'libdi. Bularni 800 sotilibdi. Hozirgi kunda Ramazonda 650 dan qilib beriladi. 650 mingdan 1 yangisi. yildan kafolati bor.